Mana bu teplый pol. Mana bu kollektor. Uni trubasi. Mana ustidagisi gafru. Gafru qachon kerak bo'lgan? Gafru hammasi bir joyda bo'lgandan keyin qizib ketmasin uchun mana shu gafru kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda sizlarga mana bu yaltiroq qog'oz, izolyatsiyasi bor. Undan keyin setka, undan keyin truba. Mana bundaqangi truba. Yana undaqangi kollektor. Mana bugungi qilgan ishlarimiz. Mana aziz do'stlar, bu mana bu ikkinchi xona. Hozir mana bu chiqib ketayotganda 3-xona. Juda ham zo'r bo'lar ekan. Meni o'zimga ham yoqdi. Men birinchi marta o'zim bunaqa ishlarni qilyapman, lekin ma'qul keldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.